Keyingi mavzu bizda super globals, ya'ni super globallar. Bu degani mana mana shular PHP programmasini hamma yoqda shularni ishlatsak bo'ladi degani. Bu ham o'zgaruvchilar, mana soqqa bilan boshlanyapti hammasi. O'zgaruvchilar, lekin bularni любой joyda ishlatsak bo'ladi. Bular tayyor bor degani, bularni belgilash shart emas. Masalan, uchun qattiq o'zgaruvchi yaratmoqchi bo'lsak, nimadir teng deb yaratamiz-ku. Bula hamma yoqda bor degani. Bularni yaratish shart emas. Bular o'zi tayyor degani. Mana misol uchun. Xo'p, vardam deymiz. Vardam deb ekranga chiqaramiz. Server super globalni ekranga chiqaramiz. Mana. Xo'p, endi shu yerda bitta narsani aytib o'tib ketmoqchiman. Mana bunaqa chiroyli ko'rsatgani. Sizlarda mana bir qator bo'lgan bo'lishi mumkin. Men Google Chrome'ga bitta extension o'rnatganman, ya'ni Wardamper deganini adashmasam. War Masterpiece degan. Google'ga yozasizlar. War Masterpiece deb yozsanglar. Mana birinchi chrome.google.com'da mana chiqadi. Bu PHP'ga yordam beradi-da, xolos. Mana ekranga Wardamp qilib chiqarganimizda mana Wardamp bunaqa chiroyli ko'rinishda qilib beradi. O'zi Wardamp ko'rgan bo'lsanglar, sizlarning ekraningizga chiqqan bo'lsa, agar u program bo'lsa, bir qator bo'lib tabdala ko'rinishda u bunda ham chiroyli qilib beradi. Ayoki agar mana bunaqa chiqayotgan bo'lsa, sizlarda agar ishlamayotgan bo'lsa, bunda belgilanglarda o'ng knopkani bosib, Wardamp here bossanglar, mana bunaqa chiqarib beradi. Xullas shuni o'rnatib olinglar, shuni ishlatinglar. Chiroyli qilib bunaqa chiqarib beradi. Xo'p, endi mana misol uchun hozir ko'ramiz server super globalini ichida nimalar borligini ko'ramiz. Bu array, array, ya'ni array ichida elementlar mana. Misol uchun serverimiz haqida ma'lumotga ega bo'lamiz. Document rootimiz, faylimiz qayerda joylashgan. Xo'p, port qaysi PHP da ishlayapti mana server software. HTTP ni turi, server name, localhost, porti 8000 portda mana serverimiz haqidagi ma'lumot. Request URL, qanaqa method get bilan o'tamiz hali. Script nomi index.html mana hamma narsani chiqaribdi ko'rayotgan bo'lsak. Endi bu array bo'lgandan keyin array mana bunaqa qilib elementlarni access qilsak bo'ladi. Mana shu yerga nom yozamiz. Bizaga misol uchun mana buni bilmoqchimizmi? Server software deb yozamiz, mana shu yerga. Shuni o'zini chiqaradi. Mana. Server software. Yoki bo'lmasa, misol uchun mana shu yerda любой mana nomlarni belgilasak bo'ladi. Misol uchun server name Array'larni ham o'tamiz hali. Aqlidan bo'lsa. Localhost chiqdi. Shuna qilib ko'rsak bo'ladi. Endi keyingi super globalimiz, ya'ni get. Get mana. Get ko'rsak bo'ladi. Empty beradi. Mana bitiga nima qadar query yozadigan bo'lsak. Test get so'rovimizni, get zaprosimizni oladi bu. Masalan, test berdigan bo'lsak, mana bu testni 1 2 3 chiqarish kerak. 1 2 3 chiqdi. Hech nima bermaydi, bo'lsa bo'lmoq bo'ladi. Chunki test yo'q. Xullas buni o'tamiz hali. Get zaproslar, get so'rovlar, post so'rovlar mana get va post so'rovlarni o'tamiz. Endi request super globalimiz bor. Buni ichida nimalar bor ekan ko'rsak bo'ladi. Bo'mbo'sh. Cookie sessionlarni ham o'tamiz hali, xudo xolasa. Cookie'miz ham bo'mbo'sh, sessionimiz ham bo'mbo'sh. Define variable session. Session nashnoy. Xullas hozircha mana mana shu serverda
kursi bo'ladi. Keyinchalik mana post getlardan foydalanamiz, requestlardan foydalanamiz. Bu shu super globalda shular edi.